Vatandaşlar, shu bola hozir qaytish yo'li qoldi bu. Aqto'bedan Xiromto'ga qarab borishda göndergan joy uxlab qolganmi, 239 joy elimi svet. Shu joy ichida shu bola qaytish yo'li qoldi. Shu bolani kim taniydi uyindagilarga xabar etish kerak. Shu yerda militsiyalar meni to'xtatib, shu yerda biza voqea bo'lgan vaqtida kelib qoldik. Meni to'xtatib, o'zbekmisizlar, сразу gruppalarga tarqatinglar. Kelib olib ketsinlar deb turibdi. Hali hozir bo'ldi, yarim soat bo'ldi. Kimda yana boshqa gruppa bo'lsa tarqatinglar deb turibdi, bolalar. Shu rasmni tarqatib beringlar, uyindagilarni topib beringlar shuni. Sizlarda iltimos. Boshqa bir gruppalar bo'lsa tarqatib сразу shu bolani uyindagilar kim akisadi, nerli bu bola, shuni bilib beringlar deb militsiyalar. Assalomu alaykum musofirlar, tuzukmisizlar akalar, hamma yaxshimi? Mana bu Xorazmni nomeri, O'zbekistondan Rossiyaga ketayotgan nomer. Ichida bitta passajiri o'tib qolibdi. Водитель ni shopirda Rossiyaga больница ga olib ketgan. Kimdir tanisa, bilganlar bo'lsa aloqaga chiqinglar. Xramtaunda bo'lgan. Rossiyaga qarab ketishda O'zbekistondan. Bu o'tgan akamizni hozir nomerlarini yo pasportlarini ko'rib tashlayman akalar. Mashina mana. Kimdir tanisa, bilsa aloqaga chiqib yuboringlar mana shu yerga. Shopirni taniganlar bo'lsa, shopir tarafda taniganlar bo'lsa.